O'zbekiston bo'yicha eng arzon kiyim-kechak bozor Farg'onadalik, bilarmidingiz? Biznes qilish uchun eng zo'r variant mana shu bozor bo'ladi. Mana bular mana pachkaga 6,5 ming so'm ekan. Распродажа! 70 ming. Hozir kelish. Bir xil bular ham. Ha, Mana bular 20 ming so'm ekan pachkaga. 9-sinfgacha ekan. Bular nachosli ekan. 14 ming so'm ekan. Bu taraf 12 ming so'm ekan, yuqoriroq ekan. Mana bular ham 16 ming ekan. Mana bular pachkaga 110 ming ekan. 46, 48, 42, 44. Bular 9 ming so'mdan ekan. Undan ham bir beshta qo'shib bering. Bular nechi pul dedingiz pachkaga? 11 ming. 11 ming. Qochib turinglar ey aka. Xola, nechi pul oldingiz sizlar? 65 mingmi, tog'a bular? 65 mi? Yil ekan, 65 ming ekan. Mana bu qalin paypoqlar. Qalinlar mana shular pachkaga 1000 so'm. Borib qolganlar. Sen 39 qilib berasiz buni oxiri. Pachkaga 39 ekan. Pachkasi 35 ming buni. 3 ta bo'ladi pachkada. 11 ming atrofida to'g'ri keladi. Mana odamlar yukini bosib ketishyapti. Bozor Farg'ona viloyati Qo'qon shahrida joylashgan. Lokatsiya Telegram kanalimizda.